AQSh Kongressi kutubxonasi dunyodagi eng yirik ma'lumot majmuasi. Tekstlarni ham elektron ham bosma holda taklif qiluvchi ulkan ilmiy xazina. Uning raqamli texnologiya asosida ishlaydigan sistemasining umumiy hajmi 700 terabitdan oshadi. Amerika ovozi yaqinda kutubxonada bo'lib, uning qanchalik zamonaviy va foydali ekani bilan tanishdi. Amerika faxri hisoblangan Kongress kutubxonasida manzara kun sayin o'zgarib bormoqda. Unga kirib o'zingizni kitoblar makonida emas, kompyuterlar dunyosida turgandek his qilasiz. Elektron informatsiya ummonidasiz. Millionlab fayllar va manbalar, ma'lumotni internetga ulovchi yirik serverlar, osmono'par minoralarni eslatadi. Zamon o'zgarmoqda, kutubxonalar ham, dedi bu texnologiyalar boshqaruvchisi Jane Mandelbaum. Mualliflik huquqlari cheklangani bois hamma narsani internetga qo'ya olmaysiz. 700 terabit joyimiz bor. 1 terabit degani qariyb 1600 disk yoki 330 soatlik telematerial yoki 2000 kitob. Har bir terabitda minglab manba yotadi. Kongress kutubxonasida adashib qolish juda oson. Bir narsani qidirib ming narsaga duch kelasiz. Ilm dunyosiga g'arq bo'lasiz. Bu maskandagi kitoblar soni 120 milliondan oshadi. Videotekada esa 36 mingdan ziyoda asar bor. Yuzlab ming musiqa lentalari, tasviriy materiallar. Kutubxona yetakchi muhandisi Thomas Yukelning Amerika ovoziga aytishicha, har yili internetga 6 millionga yaqin manba joylashtiriladi. We have a scan lab here that scans anywhere from 4 to 6 million items a year. Now, I don't guarantee that all of those are put up on the web, but a lot of it is. Raqamli texnologiyaga asoslangan kolleksiya ishqibozlari dunyoning turli qismlaridan keladi. Uning internetda cheklangan versiyasidan har yili 85 million odam foydalanayotgani ma'lum. Kongress kutubxonasining elektron shaklini yaratish 19. asr boshidan beri jamlangan manbalarni zamonaviy tizimlarga o'tkazish o'ta murakkab jarayon, mayda ish. Har bir sahifaning elektron aksini olish kerak. Qo'lyozmalarni aytmaysizmi? Jami 65 million varaqli hujjatlar siyosiy, madaniy xazina. Prezidentlardan qolgan merosdan tortib adabiyotgacha. Kompyuter va internetning foydasi beqiyos, dedi qo'lyozmalar bo'limi mudiri James Hudson. Lekin asl nusxa baribir boshqa gap. You won't have Shakespeare's first draft or Beethoven's original sketch. Bilasizmi, Shakespeare yoki Beethoven asarlarining asl nusxasi deganda odamni o'zgacha hayajon bosadi. Bunday qadriyatlar endi yo'q. Kutubxonada 5 milliondan ortiq xarita hozir elektron shaklga kirgan. Tarixiy kartalarni endi qog'ozda ko'rmaysiz. Atlaslar deysizmi, chizgi va sayohat rejalari. Bularning hammasi maxsus texnologiya orqali faqat kompyuterda ko'rsatiladi. Aslini ko'rishga qiziqqanlar tabiiyki afsusda. Elektron ko'rinishi yaxshiroq, dedi Colin Cahill, raqamli texnologiya bo'limi rahbari. Ularni kompyuterda olish oson, dedi u. We're looking at 4 acres of cartographic materials. Kartografik materiallar, bilasizmi, qancha joy egallaydi? Kutubxonada 5 milliondan ortiq xarita bor. 10 minglab atlas va globuslar. Kutubxona saytida 1,5 milliondan ortiq suratlar ham qo'yilgan. Texnologiya, deydi mutaxassislar, odamlarning ilmga qiziqishini yanada oshirmoqda. Ma'lumotni olish oson, bir necha tugmani bossangiz hamma narsa muhayyo. Har birining ortida sizni minglab manba kutib yotibdi, avvalgisidan 100 chandon ko'p. Kongress kutubxonasi har kuni minglab yangi manbalarga quchoq ochadi. Bir texnologiyadan ikkinchisiga, yanada mukammalroq turga o'tilar ekan. Eng muhimi materiallar mazmuni, uning insoniyatga foydasi.